Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan men Temurbek Temur Karvon kanali admini. Bugun xudo xolasa talablaringizga binoan arzon uy joylarni, xonadonlarni chiqarishda davom etamiz. Bugungi manzilim shunaqangi lokatsiyasi zo'r, tabiat havosi zo'r. Tayyor 6 sotikli uy joy xonadon sotuvga qo'yildi. Turgan joyimiz Toshkent viloyati Piskent tumani Lolariq mahalla fuqarolar yig'inida 6 sotikli uchastkamiz sotuvga qo'yildi. Hamma holat zo'r. Jiloy mahalla mana qaranglar. Buzilish, qurilish sinosi hech nimaga tushmagan. Hamma shart-sharoit bor, qaranglar. Qo'riqlash tizimigacha o'rnatilgan. Mana kelasizlar, baraka topasizlar. Xonadon atrof to'liq qo'rg'on qilib o'ralgan. Kadastr zo'r holatda o'zingizlarning nomingizga o'tadi. To'g'ridan-to'g'ri pastda egalari raqamlarini tashib etaman. 6 sotikli uy joy hamma shart-sharoiti bilan boshlang'ich narxi $36.900 so'ralyapti. Ya'ni o'tadigan, kelishadigan joyi bor. Bemalol kelib savdoni qilaverasizlar. Turgan joyimizdan Qo'yliq qachon? Turgan joyimizdan Qo'yliqgacha 29 kilometr. Food City gacha chiqadigan bo'lsa bir 25 kilometr chiqadi. Chiqasizlar mana katta yo'lga. 300 metrdan keyin katta trassa, shundoq trassa bilan asfalt yo'l to'g'ri Qo'yliqqa ketasizlar. 300 metrdan keyin katta plyaj qurilyapti menga. Toshkent dengiz Tashmoriya yoninglarda. Ro'shcha katta oromgoh yoninglarda. Maza joylar. Kelib ko'raverasizlar. Mana bu taraf mana kengchilik dala, chorvaga zo'r joylar. Qo'y, mol boqaman desanglar shundoq chiqarib o'rasiz, qo'yib o'rasiz, kechasi yana yetalab kelasiz. Ichkariga kiramiz, chiroyli obzorni qilib beramiz. Like, podpiska esingizdan chiqmasin. Joningiz sog' bo'lsin. Obzorni boshladik. Mana xonadonimiz. Mana qo'riqlash tizimlari hammasi o'rnatilgan, mana kameralar ko'ringlar. Svet bor, suv bor, sharoit zo'r. Gaz xudo xolasa bu yil dasturga kirgizilgan, gaz ham kelyapti. Ko'chalarni mana ko'ringlar. Mana shu hamma xonadonda odamlar yashaydi, kelib ko'raverasizlar. Toshkent viloyati Piskent tumani Lolariq mahalla fuqarolar yig'ini. Ichida basseynlarigacha bor, mana. Xonadon kirib kelaverish qaranglar. Bu yoqda uy joylari. Mana mana qishki basseyn quryapti mana. Hamma shart-sharoit bilan ko'raverasiz, kelaverasiz. 36.900. Yana o'tadigan, kelishadigan joy bor. Toshkentga Qo'yliqqa yarim soatda yetib boryapsizlar-da. Mana. Mana bu yoqda basseyni mana o'zini. 24 ga 7, bu yerda umuman svet o'chmaydi. Xudo xolasa gaz ham bu yil dasturga kirgizilgan, gaz ham keladi. Mana bu motorlar o'rnatilgan. Sharoit zo'r, basseynlarni ko'ryapsizlar mana. Hamma narsa qilingan. Bog'cha, maktab, magazin, masjid, poliklinika, korxona, tashkilotlar hamma narsa yaqin. Yozgi oshxona mana. Xonadonda ko'rayotgan hamma narsalar qoladi. Hech nimani olib ketmaydi. Bitta cho'p ham olib chiqib ketmaydi. Hammasini tashab ketadi. Mana turgan tapchallar, ichkarida stol-stullar hammasi qoladi. Orqa tarafda mana dushlarigacha bor. Ichkariga kiramiz. Xudo xolasa bismillahirrohmanirrohim. Kirganda mana ko'ryapsizlar, juda ham zo'r remontlarni qilib qo'ygan. Sharoitni boplagan lekin. Gazni shunday olib kirasizlar, xudo xolasa. Bu yilga dasturga kirgizilgan, gaz kelganda bo'ldi. Mana aristollar hammasi ishlab turibdi. Tayyor. Qo'riqlash tizimlari, kameralar hammasi o'rnatilgan mana. Internet, Wi-Fi gacha bor. Joylari hammasi zo'r. Oynalar tashqariga qaragan, yorug'shina mana mebellari, jihozlari hammasi ideal holatda. Eshiklar hammasi MDF ichkariniki. Mana. Bu yoqda mana akfa eshik hamda mana bunaqa qalin zo'r eshikdan qo'yilgan temirli. Mana. Zo'r gap yo'q. Mana bu yoqda mana dush. Orqa taraflarini ko'rsatamiz hammasini. Xudo xolasa. Joy zo'r lekin. Mana bu tarafda mana ko'ryapsizlar, yana xonalar qilingan.
Ko'ringlar. Ikkita xona mana bu yerda. Qurilishi bor. Oxiriga yetmagan. Bitkizib olsanglar, xudo xolasa. Mana sanujil mana. Mana bu yoqda sauna qurilyapti. Mana. Sauna qurilyapti. Mana bu tarafida mana zimniy basseyn, qishki basseyn. Mana. Xudo xolasa. Basseyna mana chuqur. Zo'r qilib qilinyapti. Puliga arziydigan joylarda, xudo xolasa. Mana archalar ekilgan. Ko'ringlar. Archalarning tagiga mana paliflar qilingan suvlar. Zo'r mana. Turishini qarang. Вообще gap yo'q. Mana bu yoqda mana xudo xolasa mangal, shashlik, pashlik qiladigan bo'lsanglar, o'tinlar tayyor mana. Nari yoqda tashqarining hojatxonasi. Sharoit zo'r xullas. Kelasiz, ko'rasiz mana. Qarang buni turishini. Shuni hammasiga 36900 so'ralyapti. 6 sotikli. Yana ozgina o'tib kelishtirib beraman deyapti. Pastda egalarining telefon raqamlari. Aloqaga chiqib savdolashib olaverasizlar. Xudo xolasa yozda mana bunaqa suv sepadiganlar qilingan. Sharoit zo'r xullas. Like, podpiska esingizdan chiqmasin. Joningiz sog' bo'lsin. Xudo xolasa sizga buyursin, nasib qilsin. Hamma shart-sharoiti bilan srochna sotiladi. Ulgurib qolinglar. Sog' bo'linglar.